Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabin, kanalimizga xush kelibsiz. Kanalga yangi bo'lsangiz obuna bo'lishni va like tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Diqqat qiling, bizda tezkor xabar. Men uy bekasiman, meni ham ish stajiga ega bo'lishim mumkin va shu haqda batafsil. Bugungi kunda band bo'lmagan fuqarolarga o'zini o'zi band qilgan holda ijtimoiy soliq to'lash orqali ish stajiga ega bo'lish imkoniyati yaratilgan. Bunda O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2020-yil 8-iyundagi PK 47-42 sonli tadbirkorlik faoliyatini va o'zini o'zi band qilishni davlat tomonidan tartibga solishni soddalashtirish chora-tadbirlar to'g'risidagi qarorida o'zini o'zi band qiladigan shaxslar uchun 103 faoliyat turlari bilan shug'ullanib o'zini o'zi band qilgan holda ro'yxatdan o'tib, yiliga BXMning kamida 1 baravari miqdorida ijtimoiy soliq to'lagan holda 1 yillik ish stajiga ega bo'lishlari mumkin deyiladi manba xabarida. Kanalga yangi bo'lsangiz obuna bo'lishni va like tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Siz bilgan va bilmagan xabarlar hali oldinda.